Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum ona xalqim. Bormisiz, omonmisiz? Yangi tong, yangi imkoniyatlar. Mana shunday go'zal kun hammamizga muborak bo'lsin. Assalomu alaykum yaxshilar. Bizni sodiqlik va sadoqatlik bilan kuzatadigan muxlislarimiz. Omonmisiz, bormisiz? Kayfiyatlaringiz a'lomi? Ko'z tegmasin. Bayramona kayfiyat juda ham yarashib turibdi. Bugun azizlar, yurtimizda katta bayram 8-dekabr, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilingan kun. Shu lahzalarda esa siz va barcha muxlislarimizni, aziz vatandoshlarimizni ushbu qutlug' ayyom bilan samimiy muborakbod etaman. Rahmat Anvar, men ham fursatdan foydalanib barcha yurtdoshlarimizni, bizni mehr va muhabbatdan kuzatadigan muxlislarimizni bugungi 8-dekabr konstitutsiyamizning 30 yilligi bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman, qutlayman. Mana shunday saodatli kunlarimiz bardavom bo'lsin. O'zbek xalqi hamisha farovon hayot kechirsin. Aytganingiz kelsin, aytganingiz kelsin. Xo'sh, endi do'stim, bayramga bayramona tuhfalarimiz bor, to'g'rimi? Albatta. Bir chekkadan boshlasak. Albatta. Bayram munosabati bilan o'zlari kimni taklif qildilar? Anvar, men bugun bayram munosabati bilan dasturimizga O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi qoshidagi Adolat milliy huquqiy axborot markazi yetakchi mutaxassisi Maqsud Mustafoyevni taklif etdim. Juda ham yaxshi, zab ish qilibsiz. Men esa bayram bayram deb o'tsin deya samimiy ijodkor do'stimiz, iste'dodli xonanda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi ashula va raqs ansamblining mohir xonandalaridan biri Suhrobek Hamdamovni taklif qilganman. Shuningdek, ular bilan birga go'zal va latofatli xonanda Nihol mukofoti sohibasi Yulduzxonim Nizomova ham bugun dasturimizni aziz mehmon bo'lishadi. Umid qilamizki, ular tomonidan ijro etiluvchi go'zal kuy-qo'shiqlar barcha muxlislarimizga haqiqiy kayfiyat bag'ishlaydi. Nasib bo'lsa albatta. Mana shu ikki ijodkorni ijodlarini ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib boramiz. Ayniqsa Suhrob Hamdamov jonli ijrodagi katta ashulalarni shunaqangi maromiga yetkazib ijro etadilar. Bu nafaqat bizga, san'atchi navandalariga, balki o'sha 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan boshqa soha vakillariga ham juda ham manzur kelyapti. Albatta, san'atxon haligi mustahzotni shunaqa chiroyli ijro etadilar. Yuqori pardalarda deb boshlaydi. Birdaniga tepadan keladi. Ofarin. Bugun ham ularning ijrolaridan demak siz va biz bahramand bo'lamiz va albatta kayfiyatimizni ko'taramiz. Demak azizlar, omon-omon dasturni shunday xush kayfiyatda boshlayapmiz. Hozir esa navbatni keling biz tomonga bir qarab qo'y sahifasiga bersak-da, undan so'ng asosiy qismga kirsak. Bajonidir. Hurmatli teletomoshabinlar, barchangizga yaxshi kayfiyat tilab ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Azizlar, demak eng lazzatli daqiqalarga yetib keldik. Oshxonamizda bugun bir emas, ikki nafar mahoratli qo'li shirin pazanda singillarimiz Xadichaxon va Dildoraxon xizmatda bo'lishyapti. Ular bugun bizga antiqa salatni tayyorlab berishmoqchi nazarimda. Xush kelibsizlar qizlar. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Biz bugun bizga sizlarga chig'anoqli salat tayyorlab bermoqchimiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladigan tayyor xamir, ko'katlar, bodring, pishloq, jo'xori va krab kerak bo'ladi. Juda soz. Demak, tez va oson tayyor bo'ladigan salatga 2 kishi ovorada mana. Yana 2 kishi. Yana 2 kishi. Mayli, umid qilamizki, yana ham tezlashadi bular. Sizlarga omad tilaymiz. Hamma sharoitlar bor, hamma anjomlar bor. Demak, bizni ham ungacha qiladigan ishlarimiz bor. Albatta. Marhamat, bu ishni o'zingiz bajarsangiz. Endi haligi apparatingizni berib tura olasizmi menga? Mayli.
Xo'sh, bugun baxtli qo'ng'iroqni kutayotgan yurtdoshlarimiz juda ham ko'p. Undan oldin esa yozilgan SMS'lar, kelgan nomalar bor, o'qib eshitirsam. Assalomu alaykum, xayrli kun, omon-omon. Ijodkorlar, yaxshimisizlar? Omad tilab qolaman, omon-omon ko'rsatuvga ko'z tegmasin deb raqamlarni ham qoldirganlar. Assalomu alaykum, hammaga ko'rsatuvlaringizga ko'z tegmasin. Men Sardorman, o'rtoqlarimga salom aytib qo'yishingizni so'rayman, oldindan rahmat debdilar. Sardorning o'rtoqlariga salom ekan. Qayerdan ekanliklari yozilmagan, telefon raqamlari bor. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Ko'rsatuv ijodkorlariga omad. Hojonimga salom aytmoqchiman. Assalomu alaykum hammangizga. Namanganning Chortoq tumanidan Rustamjon sizga salom yo'llayapti debdilar. Assalomu alaykum, qizimni tug'ilgan kuni va qizchalik ham bo'ldim. Iltimos tabriklab qo'ying, telefon qilsangiz yaxshi bo'ladi. Samarqanddan yozib yubordim. Umrlari uzoq bo'lsin qizaloqlarini. Qo'ng'iroq qilamiz. Boshlaymiz. İlk qo'ng'iroq 4096 abonent egasi. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Sanatonsizmisiz? Voy, qarang, ovozimdan tanishdi. Azmarjon bilan efirga bugun chiqishinglarni bilavdim-da. Voy, tovbe, shunaqa ham sezgir muxlislarimiz bo'lishadimi? Bitta nafasda tanib olishdi-ya. Xo'p, tanishib olamiz. Men shunday xursand bo'lib ketdim. Rahmat. Qanilar? Voy, Anvarjon. Yo, Anvarjon dam olgani ketdilar dedi. Kayfiyatlaringiz yaxshi. Ko'z tegmasin, keling, avval tanishib olamiz. Men Begobod tumanidan O'zbekiston fermerlar uyushmasi, O'zbekiston mahallasidan Salimboyev Abduqodir aka bo'laman. Tanishganimdan juda ham xursandman. 75 yoshlik, bu yil 75 yoshimda nishonlandi ekan. Voy, ko'z tegmasin. Tabriklaymiz. Ko'z tegmasin. Bobo deb murojaat qilsangiz ham bo'laveradi. Dodajon, umringiz uzoq bo'lsin. Farzandlarga, nabiralarga hamisha bosh qosh bo'lib yuring. Endi shu kunlarda nimalar bilan bandsiz? Gazeta, jurnal o'qiyman. Sizlarni ko'rsatuvlaringizni eng birinchi tomosha qilaman. Efir kunlaringizni sabrsizlik bilan kutaman. Yashang, boringizga shukr, rahmat. Mana Anvarga beryapman. Dil izhorlaringiz, niyatlaringiz, duolaringiz bo'lsa bemalol. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Charchamayapsizmi? Uydagilar, farzandlar, nabiralar hammalari salomatmi? Rahmat. Sog' bo'ling. Endi rahmat, Xudoga shukr. Rahmat. Yangi qon, yangi kunlaringiz bilan sizlarni ham tabriklamoqchiman. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Bugun kimga salom tabriklar yo'llaysiz? Ha, birinchi o'zimni qishloqdoshlarimga. Mahalladoshlarimga-da. Aha. Keyin Toshkentda yashaydigan Hoshim Arslonov o'tdilar, ularni oilasi Mavluda Kelnayizi, meni singlim bo'ladilar. Ularni yaqinda tug'ilgan kuni o'tdi, 27 noyabr kuni edi. Kech bo'lsa ham kechdan ko'ra tabriklamoqchiman, chin qalbdan. Sog' bo'lsinlar. Umrlari uzoq bo'lsin. Hoshim Arslonov ayollari. Hoshim akamni, rahmatli Hoshim akamni ayollari. Ha. Sog' bo'lsinlar. Juda ham yaxshi insonlar, men juda hurmat qilaman. Oxiratlari obod bo'lsin. Kunlarida farzandlarining to'ylarida borib xizmat qilganmiz, Hoshim akamni. Men bordim, keldim borda ular bilan. Ha. Siz ham sog' bo'ling. Aha. Xo'p, yana to'xtang. Muqimiy teatrni barcha aktyor, aktrisalari, shaxsan Turg'un Beknazarov, Xayrulla Inog'omov, keyin Rasulxon Qodirxonovga alohida hammalariga salom yo'llamoqchiman. Yashang. San'atni yaxshi ko'radigan inson ko'rinasiz. Men agar Toshkentda bo'lganimda, ha, qayerda konsert, qayerda spektakl, hamma teatrlarda bir chekkadan borib kelib, bir kunimni ham qoldirmadim. Qoyil, ofarin. Shunamanda inson ekanlar-da. Gazeta, jurnal olganimda avval qaysi san'atkor chiqibdi deb varaqlab, o'shandan boshlayman o'qishni. San'atkorlarni yaxshi ko'rar ekanlar-da, doda. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Ishlaringizga omad, muvaffaqiyat. Ha, yana bahordagi musiqa rahbari Muhammadjon Shokirov esimdan chiqay debdi. U odamni unutib bo'lmaydi. Muhammadjon Garmon. Muhammadjon Shokirov Garmon, laqablari Garmon ikkinchi otlari. Ha, bilaman, ularni uylarda bo'lganmiz, ko'rsatuvlar tayyorlaganmiz. Salom, ustozga salom. Sog' bo'lsinlar. Juda ham yaxshi inson. Sergelida yashaydigan Sadoqat Nabiram bor, unga ham salom yo'llayman. Aha. Bular yetar.
Ha, yaşa. Bugunchalik yetadi. Buguncha yetardi, deydi-yu. Askarlarga ham salom. Sog' bo'ling doda, omon bo'ling. Ishlaringizga omad, nabiralar baxtiga, yaqinlar baxtiga doim sog' bo'ling. Bizning nomimizdan ham mana shu oilangizdagilarga, qolaversa butun Bekobod xalqiga salomlarni yo'llab qo'yasiz. Juda ham xursand bo'ldik, katta rahmat. Sog' bo'ling, rahmat sizga. Ya, biz ham xursand bo'ldik, rahmat sizga. Rahmat, xo'p. Voy Anvar, boshlanish chakki emas. Xo'p, sizga men o'zim yaxshilab shu qarab turishim kerak edi. Qani choylardan ichib, suhbatlarni chiroyli qilib davom etamiz. Xo'sh, davom etamiz. Navbatdagi Xormela qizlar. Telefon raqamiga qo'ng'iroq qilsak 8523. Ismlarini yozib qoldirmabdilar-da. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xormela, charchamayapsizlarmi? Yaxshi, rahmat. Bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo'q. Biz Omonomon dasturidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Xudoga shukr, rahmat. Ismingiz qayerdansiz? Biz o'zimiz asli Samarqandlikmiz, Jizzaxda turamiz. Jizzax qayerda? Ha, harbiylar, ha? Harbiylar, ha. Yashang. Jizzax shahrida o'zida. Yashang. Sog' bo'ling. Kimga salom tabriklar bor? Ismim Raisa. Ha, Raisaxon. Ha, ha, Raisaxon. Aha. Uyda ham raismisiz? Uyda kim bo'lsa endi mana. Shunaqa desam bo'ladi. Voy, yaxshi. Tan olsham martlida. Qani, kimga salom tabriklar bor? Marhamat, yo'llang. Birinchi o'rinda O'zbekiston aholisiga, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Aytganingiz uchun. Keyin Samarqanddagi qarindoshlarga, hammalariga salom yo'llayman. Yashang, yashang, sog' bo'ling. Farzandlaringiz baxtiga omon bo'ling. Akamiz bilan qo'sha qaring. Ano, yoningizdagi farzandlarga ehtiyot qiling, yo'talyapti. Ehtiyot qilamiz. Ha, sovuq narsalar bermanglar. Rahmat sizga, Raisaxon, omon bo'ling. Baxtli bo'lsinlar, sog' bo'lsinlar. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat. Xo'p. Ana ajoyib suhbatlarimiz bilan suhbatlarni amalga oshirdik. Qizlarimiz mana ishga shu qadar endi jo'shib ketishdiki, qarang. Voy, shunaqa kelinlaring bo'lsa bormi, Anvar? Ha, ye. San'atxon opangizni yordami kerak emas mabodo? Ye. Ikki kishi bitta salatga o'rnaganda uchinchisiga nima bor? Lekin juda obdon berilib, mehr bilan ishlashar ekan. O'lchab, o'lchab. Siz tez-tez qilib tashlaysiz ishlarni. Menda tavakkal, hamisha. Qizlar, kamchilik yo'qmi? Yetarlimi? Ha? Hamma narsa yetarli, hamma narsa yetarli. Bularni o'z holiga qo'yishimiz kerak. Bemisoz, men doim o'z holiga qo'yishim kerak. Chunki mehmonxonada bizni ilk mehmonimiz kutyaptilar. Suhbatni u yerda amalga oshirib turamiz. Keyin nasib bo'lsa, agar shoshmayotgan bo'lsalar, taomni birga tatib ko'ramiz. Bemisoz. Qani marhamat. Bugungi bayram muborak bo'lsin. Rahmat o'zlaringizga ham muborak bo'lsin. Rahmat. Sog' bo'ling. Endi keling, konstitutsiyamizni qabul qilinish tarixiga biroz to'xtalib o'tsak. Avvalambor konstitutsiya qabul qilinish tarixi haqida gapiradigan bo'lsak, ko'pchilik O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi 1992-yil 8-dekabrda qabul qilingan hamda o'sha tegishli moddalar kiritilib, ishlash mexanizmi bo'lgan deb o'ylaydi. Lekin aslida o'sha konstitutsiya qabul qilinish tarixiga ham o'sha bir nechta bosqichlar orqali nazar solsak yaxshi bo'ladi. Bunda eng avvalo birinchi navbatda O'zbekiston Respublikasi davlat tili to'g'risida qonun qabul qilinishi, ya'ni 1989-yil 21-oktyabrda o'zbek tiliga davlat tili maqomining berilishi bizning konstitutsiyamizning qabul qilinishidagi eng asosiy va dastlabki bosqich hisoblanadi. Bundan so'ng 1990-yil 24-martda prezidentlik institutining joriy etilishi O'zbekiston Respublikasida, bu ham demak o'sha konstitutsiyani qabul qilinishdagi eng muhim bosqichlardan. Bundan tashqari 1990-yil 20-iyunda mustaqillik deklaratsiyasini qabul qilinish hamda 1991-yil 31-avgustda demak O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligini e'lon qilinishi konstitutsiyani eng muhim poydevorlari sifatida qarashimiz mumkin. Yana bir muhim bosqich esa bu o'sha 1990-yil 21-iyunda 64 kishidan iborat bo'lgan
konstitutsiyaviy komissiya, ya'ni deputatlar, davlat arboblari hamda o'sha xalq orasida mashhur bo'lgan, o'z fikriga ega bo'lgan shaxslar tomonidan, mutaxassislar tomonidan konstitutsiyaviy komissiya shakllantirilgan hamda ushbu konstitutsiyaviy komissiya 2 yildan ortiq vaqt mobaynida o'sha konstitutsiyaviy qonun loyihasini ishlab chiqib, 1992 yil 8-dekabrda O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi qabul qilingan. Mana bugun ushbu sana qabul qilingan ham deyarli 30 yil vaqt mobaynida har yili biz o'sha 8-dekabrni konstitutsiyamiz kuni sifatida nishonlab kelamiz. Umuman olganda konstitutsiyamizning hayotimizdagi o'rni qanday? Bosh qomusimizda fuqarolarga yana qanday haq-huquqlar, erkinliklar va manfaatlar belgilangan hamda boshqa davlatlarning konstitutsiyalaridan qaysi jihatlari bilan ajralib turadi? Umuman olganda konstitutsiya biz bilamizki, o'sha davlatning asosiy qonuni hisoblanadi. U o'sha davlat tuzilishi, fuqarolarga qanday haq-huquqlar, o'sha boshqaruvni qanday amalga oshirish, bundan tashqari o'sha jamiyatning eng asosiy negizi bo'lgan o'sha masalan uyushmalar tuzish yoki oilada qanday munosabatlarni amalga oshirish kerak yoki davlat tomonidan fuqarolarga qanday haq-huquqlar, erkinliklar beriladi, fuqarolarning o'sha davlat va boshqa shaxslar oldida qanday huquq va majburiyatlari borligini belgilab beruvchi eng asosiy qonun hisoblanadi. Fuqarolarga hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasida demak o'sha bevosita huquqlari, demak o'sha yashash huquqi hisoblangan, undan tashqari o'sha fikrlar, so'z erkinligi, vijdon erkinligi huquqlari, undan tashqari mehnat qilish huquqi, bilim olish, ta'lim bilan shug'ullanish hamda o'sha o'z sog'lig'ini himoya qilish bilan bog'liq huquqlari va shu bilan birga o'sha hozirgi kunda dolzarb ahamiyatga ega bo'lgan o'sha atrof muhitga ehtiyotkorona munosabat, ya'ni ekologiya bilan bog'liq majburiyati bor va o'sha harbiy majburiyati, vatan oldidagi o'sha harbiy hamda muqobil xizmat tarzidagi majburiyatlari va o'sha bundan tashqari o'sha o'z huquqlarini sud va qonunlar orqali himoya qilish va boshqa shaxslarni huquq va majburiyatlarini ham hurmat qilish majburiyati bor va o'sha davlat tuzilishini, ya'ni o'sha qonun chiqaruvchi, ijro etuvchi hamda sud hokimiyati tarzidagi hamda o'sha hokimiyatlarni o'zaro muvofiq tarzda ishlab borishini ta'minlovchi hokimiyat tuzilishini belgilovchi hujjat hisoblanadi konstitutsiya. Bu har bir shaxs bilan birgalikda o'sha davlat boshqaruvidagi oddiy shaxsdan tortib eng yuqori mansabdor shaxsgacha bo'lgan har bittasini huquq va majburiyatlarini belgilab hamda ularni o'zaro muvofiq holatda ishlashini ta'minlaydi. Bizni konstitutsiyamiz, mana san'atxon so'raganlaridek, boshqa mamlakatlarning konstitutsiyasi bilan nimasi bilan farq qiladi? Bizning konstitutsiyamiz bu o'rinda eng aytuvchimiz kerak, sobiq ittifoq davlatlarining ichida eng birinchi qabul qilingan konstitutsiya hisoblanadi. Ya'ni o'sha sobiq ittifoq tarqalgandan so'ng 15 ta davlatning ichida eng birinchi bo'lib O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi qabul qilingan va yuqorida ham aytib o'tdim, o'sha 2 yildan ortiq vaqt mobaynida 2 marta xalq muhokamasi qo'yilgan hamda o'sha fuqarolarni tegishli takliflari, undan tashqari fikrlari asosida shakllantirilganligi uchun eng mukammal konstitutsiyalardan biri hisoblanadi. Hamda eng asosiy jihatlari bu o'sha inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasi, bundan tashqari o'sha bola huquqlari bo'yicha, oila huquqi bo'yicha kiritilgan eng asosiy normalar. U hamda o'sha konstitutsiyada oila jamiyatning eng asosiy bo'g'ini ekanligi, bundan tashqari farzandlar va ota-onalar o'zaro bir-biriga mas'ulligi, bu demak o'sha konstitutsiyamizning uzoq yillar, taxminan masalan 4000-5000 yildan beri o'zbek davlatchiligida shakllanib kelayotgan an'analar hamda milliy qadriyatlarni qamrab olganligi, bu o'sha milliy an'ana va qadriyatlarni aynan normalashtirilgan holda konstitutsiya kiritilganligi bilan o'sha boshqa davlatlik institutsiyalaridan farq qiladi. Yana bir o'ziga xos jihati esa bu aynan konstitutsiyamizning shaxs, jamiyat hamda davlat, bu aynan muayyan ketma-ketlikda tuzilganligi. Boshqa davlatlar konstitutsiyasida ko'radigan bo'lsak, bu o'sha davlat, jamiyat, shaxs, ya'ni boshqaruv usulga qurilgan bo'lsa, bizda o'sha shaxs huquqlari, ya'ni inson huquqlari birinchi o'rinda, jamiyatni qonun qoidalari ikkinchi o'rinda hamda davlat tuzilishi va bu davlat tuzilishi asosida jamiyat hamda shaxsning huquqlarini himoya qilish kerakligi belgilab o'tilgan. Konstitutsiyamizda inson haq-huquqlari birinchi o'rinda
bo'lishi bu inson qadrini, inson qadrini ko'rinishini deb ayta olamiz. Aynan shu jihat. Nasirjon, sizga katta rahmat. Foydali va mazmunli suhbat uchun bayram yana bir bora muborak bo'lsin. Takliflaringiz uchun katta rahmat. O'zlaringizga ham muborak bo'lsin. Sog' va omon bo'ling. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Azizlar, biz mana shunday xush kayfiyatda bugungi ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Demak, hozir bizda navbat go'zallik sirlari sahifasiga. Assalomu alaykum. Yana sizlar bilan go'zallik sirlari sahifasi va men kosmetolog Dildora Jahanovna. Bugun ko'pchilik opa-singillarimizni talab va istaklarini inobatga olgan holda sizlarga kosmetologik muolajalardan biri karboksiterapiya haqida ma'lumot beramiz. Karboksiterapiya terini qayta tiklashning tezkor muolajasi hisoblanadi. Biz bilamizki, karbonat angidrid tanamiz uchun juda muhim. Karboksiterapiya terini kislorod bilan to'yintiradi. Juda ko'pchilik ayollarimiz 30 yoshdan so'ng yuzlarda so'lg'inlik, qorayish, teri qurishi, teri tomirchalarining yorilishi, ajinlar, dog'lar, qisqa qilib aytganda erta qarish jarayoni kuzatiladi. Aynan bu muolaja kosmetologiyada teriga yoshlikni tiklashga yordam beruvchi innovatsion usul hisoblanadi. Bu muolaja kosmetolog xonasida bajariladi. Hozir sizlarga karboksiterapiya muolajasini ko'rsatib beramiz. Demak, jarayonga kirishamiz. Demak, karboksiterapiya muolajasini boshlaymiz. Karbonat angidrid molekulalarini o'z ichiga olgan maxsus niqobimizni yuz terisiga surib olamiz. Muolajasi terini taranglashtiradi, oqartiradi, ajinlarni yoyishga yordam beradi. Bu muolaja 1 yilda 2 marta, kurs davomiyligi 5-6 muolajadan iborat. Unutmang, xunuk ayollar bo'lmaydi. Faqatgina o'z tashqi qiyofasiga e'tiborsiz ayollar bo'ladi. Omon bo'ling. Demak, azizlar, kutilgan daqiqalarga yetib keldik. Omon-omonda, ana endi nonushta vaqti. Singillarimiz, qo'li shirin singillarimiz, Hadicha xonim, Dildora xonim, mana ajoyib Gul xonimga o'xshab qopti-yu bu, a? Xonimlardan Gul xonim. Shu haligi maqtashga ustasiz-da. Ha, endi. Biz shunaqa avval yemasdan turib maqtaymiz. Yo'q, maqtashga arzigulik taom bo'ldi-da. To'g'ri, boshqacha ko'rinish. Bu salatdan deb bo'lmas ekan. Bu ovqatda gap ekan, ichida bedana nima deydi? Tuxumi ham bor ekan, o, darmondorilarga boy. To'g'risini aytaman, umuman boshqacha tasavvur qilgan edim. Endi agar nima deydi? Ruxsat bo'lsa. Ruxsat bo'lsa, biz sekin tatib ko'rsak. Ruxsatmi? Ha. Qani, o'zimizga o'zimiz xizmat qilamiz bu yog'iga, mayli. Qani? Qani, bu qanday ish kerakman tushunmayapman endi. Birinchi salatini yeb olasiz, keyin xamirni yeb ko'rasiz. Yo, birinchi men tuxumni yeyman. Bismillahirrohmanirrohim. Juda ham mazali. Xamir ham zo'r ekan, ha? Kumur-kumur. Nima edi? Kumur-kumur. Og'izda eriydigan bo'pti. Chindan ham, qo'l ko'zingizga dard ko'rmasin. Ota-onangizga, ustozlaringizga katta rahmat. Hadijaxon, buyurtmalarim qabul qilasizlarmi? Ha, qabul qilamiz. Yangi yilga yozing bo'lmasam. Yo'q, yangi yilga emas. Kelasi yilni 14-oktabrga yozing. Yangi yilda uydagilarni ham bir bahramand qilay. Qarang. Bir tog'ora shundan bo'lsin. Ha, yana nima, yana nima? Ichiga ozgina go'sht ham savorsa bo'ladimi? Unaqa qo'rqitmang qizlarimizni. Katta rahmat, rozi bo'lasizlar.
juda ham mazali va o'zgacha ko'rinishga ega bo'lgan nonushta bo'libdi. Biz fursatdan foydalanib, jamiki ayollarimizga, uy bekalarimizga mana shu bugungidek chig'anoqli salatni tayyorlab ko'rishni tavsiya qilgan bo'lardik. Retsepti juda ham oson, hammamiz haliga muzlatkichimizda topiladi. Shunday ekan, ozgina xohish va iroda bo'lsa bo'lgani. Bo'yla odamki chig'anoqli degan, ana chig'anoqdan qo'shasizlarmi deyapti. Unisi qimmatga tushib ketadi, Anvar Azimov. Xullas, barchaga yoqimli ishtaha tilaymiz. Hozir aynan oila davrasida bizni maza qilib, nonushta qilib, tomosha qilib o'tirganlarga ham bizni havasimiz kelyapti va aksincha ularni ham bizga havaslari kelyapti, Anvar. Albatta. Singillarimizga yana bir bor rahmat, uydagilarni so'rab qo'yinglar, salomlarimizni yetkazinglar, a? Sog' bo'linglar, qo'lingizda dard ko'rmasin. Yo gap bil, yo ish bil deyishadi-da. O'zbek maqollarida bu singillarimiz ishni uddalashar ekan. Albatta, qo'llar dard ko'rmasin. Ko'z tegmasin. Tez-tez kelib turinglar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Ko'rsatuvimiz davom etadi, San'atxon. Bizda hozir navbat yoqimli nonushtadan so'ng hashpash sahifasiga. Marhamat. Demak, sizlar barchangizga yaxshi kayfiyat tilab, mening YouTube telekanalda Omonomon dasturini davom ettiramiz. Bugun taqvimda 8-dekabr, haftaning qaysi kuni? Payshanba. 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 Bugun dam olish kuni, San'atxon. Bugun bayram chunki. Bugun bayram. Biz ayniqsa erkaklar uchun choyxona kuni hisoblanadi. Nimaga endi choyxona? Chunki ayrim erkaklarimiz oila davrasida ham yaxshi bir bayramni uyushtirishlari mumkin. 6 kun shu oilaga bag'ishlayapmiz. Bir kungina xolos. Biz mana shunday yaxshi kayfiyatda navbatdagi kutilgan mehmonlarimizni davramizga chorlash fursatlaridamiz. Qani, do'stlarni taklif qilamiz. Ularni siz yaxshi taniysiz. Bizni samimiy ijodkorlarimiz, iste'dodli xonanda do'stlarimiz Suhrobbek Hamdamov hamda Yulduz xonim Nizomova. Marhamat. Xush kelibsizlar, qadrli do'stlar, Suhrobbek, Yulduzxon. Yangi kun muborak bo'lsin. Yaxshimisizlar? Rahmat. Kayfiyatlar yaxshimi? A'lo darajada, Allohga shukr. Ko'z tegmasin. Mana shunday yarqirab, shunday yuzda samimiy tabassum bilan yurishlik nasib qilsin. Hamisha. Bugun ikki ijodkor bilan nasib bo'lsa, bayram tongida yaxshi kayfiyat ulashish va bo'lishish niyatidamiz. Endi aytishlariga qaraganda, insonlarning eng yaxshisi bu odamlarga foydasi tegadiganidir deyishgan ekan. Albatta. Qanchalik to'g'ri? Bular foydali insonlar. Zararli odamlar hech kimga yoqmaydi-ku. Yo, bular el xalqqa foydasi tegib, xizmatlarini nima deydi, issiq dildan bajaradigan xonandalarimizda. Bayram muborak bo'lsin. Bugun Islom konstitutsiyamiz qabul qilingan kun, 30 yoshga to'ldi konstitutsiyamiz. Bugun savollarimiz ko'p, tabiiyki sizlarda ham aytar gaplar bor. Endi bilamizki, Suhrobbek Ichki ishlar vazirligi ashula va raqs ansamblini xonandasidan chellardan beri faoliyat olib boradilar. Singlimiz Yulduzxon esa Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari ansamblida 5 yillar bo'lchamasi ishlab kelyaptilar. Qalay jamoa? Ana ko'proq bo'pti. Keling 10 yil deya qolaylik. A? Nasib uzoq. Qalay u yerdagi jarayonlar, ijod, hamkasblar bilan munosabatlar? To'g'risini aytganda juda ham zo'r sharoitlar. Hamma ishni o'ziga yarasha qiyinchiliklari bo'ladi, mas'uliyati bo'ladi. Zavqi ham bo'ladi. Birinchi navbatda o'ylaymanki, inson kasbini sevsa, qadrlasa, oson bo'lib ketadi hamma narsa. Birinchi yaxshi ko'rish kerak kasbni. Siz qayerda o'qigansiz? Men bolaligimdan musiqa sohasidaman. Giler nomli musiqa akademik litseyni tugatib, O'zbekiston Davlat konservatoriyasining estrada xonandalik fakultetini bitirganman. Kimda tahsil olgansiz? Ustozim Dilara Mamanullayeva qo'llarida tahsil olganman. Bir tadbirda ko'rishganda haligi hamkasblaringiz aytdi, faqatgina estrada ijrochiligi bo'yicha emas, Yulduzxonning maqom ijrochiligi bo'yicha, o'sha klassik qo'shiqlarimiz ham yaxshi tushunadigan xonandalar sirasiga qo'shdi sizni. To'g'rimi? Maqomni juda bir mukammal darajada bilmasam ham, lekin milliy qo'shiqlarni ijro etaman hozirgacha. Konservatoriyada o'qib yurgan paytlarimda maqomdan dars olganman lekin. Chunki san'at sohasida bo'lganimiz uchun
faqat estrada bilan chegaralanmasdan maqom yo'na, chunki o'zimizni milliy qo'shiqlarni ham bilish kerak deb o'ylayman-da. To'g'ri. O'rganganman. Hozirgacha kerakli joylarda asqotadi bu. Demak, repertuarda bor. Hamma bor. Endi so'zlar isboti bilan-da, biz shuncha narsaga ishonmaymiz. Uchta hofiz haligi ustozlar davrasida o'tirib qolgan. Yo'q, ustoz emasmiz. Yo'q. Aha, Yulduzxondan bir shingil. Maqommi? Yo'q, milliy qo'shiqlarimiz. Milliy yo'nalishdagi. Xohlang maqom, xohlang klassika, xohlang lirika. Milliy qo'shiqlarimizdan bittasini ijro etib bera qolaman. Sumbula yo, sumbula. Ora bolay gul bilan. Mani ko'nglim siz bilan, siz ketarsiz kim bilan. Qadamingizga gullar ochilsin. Ha? Davom etamiz. O'choq boshida qumg'on, atrofi bilan qo'rg'on. Yorginamga yetolmay yurak bag'rim bo'ldi qon. Qadamingizga gullar ochilsin. Ey yashang. Siz ham qadamlaringizga gullar ochilsin. Pullar sochilsin nima deydi? Voy. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Shu chiroyli ovozingiz bor ekan, qarang, bilmay yurgan ekanmiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Endi Surobbekni kuzatganmiz yoki yo'qmi? Ijtimoiy tarmoqlarda haligi kirgan davrasida jonli ijrolarda qo'shiqlar kuylab, shunaqa tomirlar chiqib ketadi. Bilaman, bilaman. Voy, yuragimni haligi hovuchlab o'tiraman. Ishqilib kutilgan pardani olarmikinlar deb qo'ymasin debmi? Endi bu san'atkorni haligi ovoz qurolida. Ovoz yurmasa bo'ldi, tamom. Qiyin, juda qiyin. Charchab qolgan paytlaringiz ham bo'ladimi, Suhrob? Bo'lgan paytlar bo'ladi, bo'ladi. Bo'lgan paytlar bo'ladi. Zo'r javob bo'ldi. Yo'q, o'shanda paytda nima qilasiz, voy? Qonis to'q ekan. Yo'q, endi shu maydonga boy oldinda aytib o'tganimdek, kirdingmi, kurashishga harakat qilish kerak. Avvalambor, nima deydi, o'sha ustozlarimiz o'rgatgandek, nafasni to'g'rilash, misol uchun haligi o'zini anaqalari borda, mashqlari bor. O'sha chiqishdan oldin albatta o'sha shu inson bir ishonch bilan chaqirdimi? Shu ishonch bilan o'sha kirib jonli ijroda biz sizni kutyapmiz va sizni taklif qilyapmiz degandan keyin bizlar ham o'zimiz shunga tayyorgarlik ko'rib sahnani orqasida, misol uchun to'ylarga, tadbirlarga borganimizda ham orqa tarafdan mashqlarimizni boshlaymiz. Haligi har xil mashqlar bor. Nima deydi? O'sha ovozni qizdiradigan. Keyin chiqib, keyin o'sha birinchi olganda la tonalizi juda ham baland bo'ladi. Ustoz san'atkorimiz, xalq hofizi Ma'murjon Uzoqov ham o'sha lat analizida ijro etganlar shu ashulani. Bugun nima deydi, o'sha mashqlarni bajaramadingiz shekilli-a? Lat tugul siga ham bo'lmayapsiz-da. Inson hozir nima deydi, insonmiz, axir nima deydi? Siz. Si bormi? Si ham hozir. 7 ta notam. Shuni aytayapman-da. Lekin 7 tadan bilmadim. Do'da turibsiz-da. Do'da turibdilar. Muxlislarimizga bitta narsani nima deydi, aniqlik kiritish maqsadida aytib qo'yishim kerak. Bu yigit faqat jonli ijro haqida gapiryapti-yu, lekin jonli ijro o'zida bo'lmadi-yu, deyishmasin. Bugun haligi nima deydi, tillarini tishlari tindilab qopti deydi-yu, tilga kirsalar o'zlari tushuntirib beradi deganlaridek tomoqlar ozgina og'riyotgan ekan. Endi kunlar sovuq, salqin. Shamollab muzdeymizni ichib qo'ygansiz. Unaqa bo'lishi. Hali yurak kuyib turganda muzdeymizni hovurni bosishga ichganlar. Suv ichganlar. Yosifobek hech xijolat bo'lmaydi. Hech biz fonogrammaga o'rganib qolganmiz. Muxlislarimizam. San'atkor ham odam, uni ham kasal bo'lishga haqqi bor. Suhrobbek gapirsangizchi mundoq. O'sha men aytgan edim, shu tuzalib kelayin dedim men. Yo, tomoqlar haqiqatdan ham kasal ekan. Chunki har joyga borsam, har yerga chiqmasam jonli ijroda so'rashadi-da. O'shanga men hali tayyor emasman. Ovozingizni yurmayotgani haqida hujjat bormi? Mana isbotga ayta olmadim-ku. Mana Suhrob jonni himoya qilish maqsadida o'zingizdan bitta bo'lsin. Nimaga endi? Mayli, vaziyatdan chiqishimiz kerak. Haqiqatan shunaqa joy bo'lib qolib kelib qolganda shu tepani aytmasak ham o'sha ustoz san'atkorlar. Do'da. Xudon kim? Ha, yashang. Gardishi davron ayirdi o'z diyorimdan. Yashang.
Qani? Ham kim gardishi davron ayirdi o'z diyonorimda. Bo'ladi. G'amim ko'p, ey ko'ngil sen bexabarsan oh zorimda. G'amim ko'p, ey ko'ngil sen bexabarsan oh zorimda. Ey yashayman. Tamam bo'ldi, bari. Bo'ldi, bo'ldi, gapirmang ham. Biz ishondik, biz ishondik, ishondik. Dodana pastda turavering. Odam qo'rqib qoldi. O'g'li bo'lganda bu. Hali Suxrobek kerak. Ovoz yo'qotib qo'ymasin. Omonomonga borib ovozimni yo'qotib qo'ydim deb. Ehe, shoshib. Omonomonga kelib ijodkorlar o'zini topardi-da. Ular ovozlardan ayrilib ketmasinlar. Yashay, albatta hazilda bu. Endi Suxrobek bilan mashinachiligimizdan katta bo'lganmiz-da birga. Ha, siz kursdoshmi, o'rtoqmi bo'lgan ekansiz? Biz bolalikdan mana shu san'atga, haligi birinchi to'ylarga chiqqan. Oho, qancha yillar o'tib ketdi bu? 15 yildan oshmaydi. 15 yildan oshib ketdi haqiqatan. Eski qadrdonimiz. Suxrobjonni nimaga men qo'shiq aytdim? Endi eshitib turing. Mana hammani borligida aytib qo'y. Suxrobjon nima uchun bu bizning uyimizda qo'shiq aytirayapman? Chunki men ularning uyiga borib, to'yiga borib qo'shiq aytganman. Ana, biru bir. Ana. Ha, o'zimda shaxsan o'zim to'yimda ijro etganlar qo'shiq. So'rang, so'rang. O'sha qaysi qo'shiqdi? So'rang, so'rang. Aytiring, aytiring. Yo, yo, hozir esimda. Yo, yo, nimaga? Endi hammaga qo'shiq kuylashga ustasiz. Qani bir eshitelik jonli ijro. Ha, qani qani. Fonogramma edi. Bu mardi maydon, to'p to'g'ri. Qani, boboycha aytadi. Buni mardi maydon dedi. Endi bilasizmi, mehmonlarimiz o'sha taklif qilayotganda Yulduzxon haqida o'sha dugonalaridan endi bir ikkitasi bilan gaplashdik-da. Yo'q, g'ibatlashmadik. Biz sifatlarini sanab o'tdik. Hayot g'ibat bilan qiziq. Suhbatni shirini ham o'zi g'ibat aslida, to'g'rimi? Yo, yo, hazillashyapman. Lekin shu dugonalar aytdiki, Yulduzxon o'zi qanaqa qiz? Men suhbatlarda juda ham kam uchraganman, lekin ijtimoiy tarmoqlarda, teleekranlar orqali FM to'lqinlarida qo'shiqlarini eshitganman dedim. Desam, Yulduz o'zi juda ham yaxshi qiz, og'ir vazmin, lekin bitta no tomoni bor deydi-da. Nima ekan desam, injiq va pul sarflashni juda ham yaxshi ko'radi. Shopping jonu dili deydi. Lekin hech injiqligingizni kuzatmadim mana suhbat jarayonida. Bejizga bu savolni oxiriga olib qo'ymadim. Shunaqa injiq qizmisiz? To'g'risini aytsam, hamma yaqinlarim shunaqa deydi. Balki qattiqqo'lligim uchun shunaqadirman. Nima deydi? Hamma narsa joy-joyida bo'lishini xohlayman. Ko'pchiligiga yoqmaydi lekin. Hattoki turmush o'rtog'imga ham yoqmaydi bu xarakterim. O'ta tartibli-da? O'ta tartibli deydimi? Yaqinda yaqinlarimdan ham shu ozgina dakkalar ham eshitdim. Hattoki chaqalog'imdan ham men kutyapman-da, talab qilyapman-da. Vaqtida ovqat yeyish kerak, vaqtida uxlash kerak. U hali chaqaloq-ku deb qo'yishadi-da, lekin nima deydi, o'sha chaqaloqligidan tarbiyalash kerak-da odamzodni. Tartib bo'lgan inson hayotda yutqizmaydi, hayotda qiynalmaydi. Mehribon ona. U chiroyli boladan nimalarni talab qilyaptilar. Bola hali katta bo'lsin, ko'rsatasiz. Lekin shunaqa deysiz, men yaqinda ona bo'lishdan oldin psixologiya kitoblarini o'qib chiqdim. Mana shu farzandni chaqaloqligidan, hattoki chilladan boshlab tarbiyalash kerak ekan. Tarbiya ona qornidan boshlanadi. Ona qornidan avvalo. Yoshsizlar. Shunga nima deydi, rioya qilgan holda. Sizlarga o'rgatayverib. Balki shuning uchundir ko'pchiligiga yoqmas mening xarakterim, lekin injiqliklarim ham bor. Endi ijodkor odam borki, albatta injiqlik yarashadi. Injiq bo'lmasangizchi nima deydi? Natija bo'lmaydi hech qachon hayotda. Balki shungadir. Shoppingga keladigan bo'lsang, shopping jinnisi edim. Hozir sal shopping bolaga o'tib ketib qoldi. Mana ona o'zini unutish kerak-da. Unutar ekan odam o'zi. Kitobida shunaqa yozilgan. To'g'ri. Lekin nima deydi, buni ham o'ziga yarasha yaxshi tomonlari bor. Qiziqish kerak-ku nimagadir odam. Hadi bir xil bo'lib yuraveringiz-ku. To'g'ri qilasiz, kiyimga qiziqar ekansiz. Mana xonim afandim pulga qiziqadilar. Shunaqa. Ayni kimdir gulga, kimdir pulga deydi-yu. Sog' bo'lsin. Shu ayollar bor, bizning hayotimiz go'zalda Suxrob. Tan olish kerak-ku. Bular bo'lmaganda oho, zulmat bo'lardi. Sizlar kim uchun ishlaysizlar? Ayollar uchun ishlaysizlar. Ayollarga kiyim olib berish uchun ishlaysizlar. Bizga bitta kiyim olib bersanglar, biz xursandmiz. Yalang'och yursak mayli. Rozimiz biz. Voy, juda unchalik master. Master hozirgi kunda ayniqsa. Mana bu sovuqlarda sizlar issiqqina yursanglar bo'ldi. Biz odamlar qattiq qalib qaltirab, lekin o'lmaymiz.
Çünkü bunlar üç işler yapıyoruz ki. Niyetimiz bor ki. Şimdi bor ilgi şükür deyimiz. Sizler bor, kumrumuz hatırcam. Sizler bor. Şimdi bugün bilasın mı bayramda. Her taraftan bizim tamaşa birler, milyonlar insanlar tamaşa kılışı yaptı. Bunlar diyelim kayfiyat kurtarılışı gerek. Bizde asıl maksadımızın, ifirge çıkışımızda maksadım şu. Kayfiyat kurtarışı gerek. Bu kayfiyat yukumlu yani. Tez yukadı. Şimdi sen Adxon. Ne mi diyordun bazı? Xotirayam ketgan. Ha, hozir biz bularni shunday qo'yib yubormaymiz endi. Bu kishini tayyorlab qo'ygan ming chig'irig'idan o'tkazadigan bir o'yinlari bor. Bir shartimiz bor. Bu yoqda o'yinlarga o'ynab bera olsangiz, shuni sahnaga yo'q, yo'q, sahnaga chiqaramiz. Sahnaga chiqish oson emas. Qiyin ekan hali bu yoqdan. Xo'p, shartimiz shundan iborat. 3-ta qo'shiq tanlab olingan. Siz har bitta qo'shiqni o'sha biz teskari variantini sizga qo'yib eshittiramiz. Bu qo'shiqni nomi va ijro etgan xonandasini topib berishingiz kerak bo'ladi. Hozirgina aytib berishingiz ham kerak. Kelishdik. Qo'shiqchisizlar. Ozoda Nursaidova andijonlik bezorimas. Andijonlik bezori. Qani qani? Sizdan? Anaqa naqoratini bilmayman. Tanlab tanlab. Tanlab topganim andijonlik bezori. Nima qilay yoqadi ya shu balaning ozori. Bilar ekanman. Oy tanlab tanlab topganim andijonlik bezori. Nima qilay yoqadi ya shu balaning ozori. Ikkinchisiga. O'zbekiston xalq artisti, Qoraqalpog'iston xalq artisti Ozodbek Nazarbekning Anjancha qo'shig'i. Ha, to'g'ri, qo'l. Deyishadi. Deyishadi Anjanchasiga. Ha, yurishadi Anjanchasiga. Rahmat. Hoy, hoy, bas, so'nggi qo'shiq. Yulduz Usmonovaning qo'shig'idir. Xo'p. Yana ham aniqroq. Yondiraman, yonamanga o'xshab ketdi, lekin bilmadim qaysi qo'shiqlari. Yulduz Usmonova lekin. Endi hozir beri 2-sinf sinfdagi haligi jiyanimni topib qo'yadimmi? Mali, mali, bitta bitta qo'yib yondiraman, yonaman. O'xshayapti. Yulduz Usmonova O'zbekiston xalq artisti. Muhabbat deb nomlangan qo'shiqlari. İki bir. İki bir. Kimning hisobiga? Zopaning hisobiga. Sağ bo'lsinlar ustozlar, hamisha omon bo'lasiz, hech qisi yo'q. Bularni hamma ijrolarini sizlar yaxshi bilasizlar. Nima deydi, ko'p bora ijro etgansizlar. Shunchaki hozir bugun qulog'im sal pand berdi-da. Ovoz pand berdi. Sağ bo'lsin, omon bo'lsin. Hazir Yulduzxon, Suhrobbek, ijodiylarga omad, muvaffaqiyat. Xo'sh, o'tishdimi bular chig'irig'ingizdan? O'yinlaringizdan? Yaxshi o'ynashdimi? Zo'r, zo'r. Hammasi yaxshi, hammasi ko'ngildagidek. Yashay. Ana endi ijodkorlarimizni birin-ketin sahnaga taklif qilish fursatlari yetdi. Avval shu o'zi juda go'zal, ovozi bir ham yoqimli Yulduzxonni eshitsak-a? Bajonidir. Qaysi qo'shiqni ijro etib berasiz? Men bugun Omon omon ko'rsatuvi bo'lganligi sababli repertuarimdan Omon omon degan qo'shig'im bilan tashrif keldim. Qanday ajoyib singlim bor-a. Har bitta ko'rsatuv uchun bitta qo'shiq yozadilar. Bizni hurmat qilib yozibsiz, katta rahmat sizga. Yana bayram soni bo'lganligi uchun sho'x. Sho'x, ha? Bo'l, bo'l. Qani? Unda Yulduzxonni sahnamizga taklif qilamiz. Yulduz Nizom va kuylaydi. Marhamat. Yurak sende daim o'zingda.
Bravo. Qoyil. Ovozingizga ko'z tegmasin. Doim shunday go'zal xushchaqchaq bo'ling. Ha, ko'z tegmasin. Ana endi bayramga bayramona ruhdagi qo'shiqlardan eshitsak, Suhrobek. Suhrobjon, do'ppilari o'zlariga yarashgan do'stimizdan bir yurtimizni, vatanimizni madh etadigan go'zal ijro bo'lsa, albatta bajonidir. Qani? Biz yonmasak kim yonadir vatan uchun? Ey yasha. Sahna muntazir, marhamat. Marhamat. Yurt navosin kuyla bermay O'z elingni bir maqolin so'yla do'stim O'z baxtingni o'zga yurtdan ko'zlay bermay O'z yurtingni baxt iqbolini o'yla do'stim O'z yurtingni baxt iqbolini o'yla do'stim Biz yonmasak kim yonadur vatan uchun Dilga qo'rquv begonadur vatan uchun Yurtim deya yonib kuying ey do'stlarim Mardlar mudom mardonadur vatan uchun Biz yonmasak kim yonadur vatan uchun Dilga qo'rquv begonadur vatan uchun Yurtim deya yonib kuying ey do'stlarim Mardlar mudom mardonadur vatan uchun Gul ekmasak bog'lar bo'ston bo'larmidi Jon chekmasak bizga tole kularmidi Dil bermasang ona yurtning taxtoshiga Bu dunyoda ko'ksing osmon bo'larmidi Bu dunyoda ko'ksing osmon bo'larmidi Biz yonmasak kim yonadur vatan uchun Dilga qo'rquv begonadur vatan uchun Yurtim deya yonib kuying ey do'stlarim Mardlar mudom mardonadur vatan uchun Biz yonmasak kim yonadur vatan uchun Dilga qo'rquv begonadur vatan uchun Yurtim deya yonib kuying ey do'stlarim Mardlar mudom mardonadur vatan uchun Kim yonadur vatan uchun Dilga qo'rquv begonadur vatan uchun Yurtim deya yonib kuying ey do'stlarim Mardlar mudom mardonadur vatan uchun Biz yonmasak kim yonadur vatan uchun Dilga qo'rquv begonadur vatan uchun Yurtim deya yonib kuying ey do'stlarim Mardlar mudom mardonadur vatan uchun Biz yonmasak kim yonadur vatan uchun Dilga qo'rquv begonadur vatan uchun Yurtim deya yonib kuying ey do'stlarim Mardlar mudom mardonadur vatan uchun Afarin Suhrobek Hamdamov keling do'stim siz aytganingizdek vatanni yonib
kuyup sevish kerak. Vatan uchun fido bo'lish kerak. Bugun shunday vatanimizni shonli kuni, go'zal bayram 8-dekabr O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilingan kun. Uning 30 yilligini tantana qilyapmiz aziz do'stlar. Yana bir bora bugungi ulug' bayram hammamizga muborak bo'lsin. Mehmonlarimiz Yulduzxonga, Suhrobbek do'stimizga katta rahmat, ijodingizga ko'z tegmasin. Ovozingizlar hamisha mana shunday baralla vatanni kuylashdan charchamasin. Tashrif uchun katta rahmat, davomiy bo'lsin. Nasib bo'lsa ijodingizga ko'z tegmasin deymizda, biz sizlarni yana kelasi dasturlarda kutib qolamiz. Darvoqa azizlar, mening yurtim telekanali bayramona ko'rsatuvlarini davom ettiradi. Kechki dasturlarda ham, Diydor Shirin dasturida aynan biz Konstitutsiya kunimizga bag'ishlangan ajoyib bayram ko'rsatuvini e'tiboringizga havola etamiz. Umuman olganda, umid qilamizki, bugun mana shu erta tongdan boshlangan bu kayfiyat kun davomida muxlislarimizga hamroh bo'ladi. Albatta, ko'rsatuvimizni maroq bilan, diqqat berib, mehr-muhabbat ilib tomosha qilayotgan barcha-barchaga katta rahmat deymiz. Unutmang, sizning fikringiz, sizning e'tiboringiz bizga ruh bag'ishlaydi, kuch bag'ishlaydi. Albatta. Aziz do'stlar, xonadoningizga tinchlik, osoyishtalik, o'zingizga esa mustahkam salomatlik tilaymiz va buguncha sizlar bilan xayrlashamiz. Yana mening yurtim telekanalda saodatli shunday yorug' bayram tonglarida ko'rishguncha sizlar omon bo'ling. Ko'rishguncha.